Alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Xudo xohlasa, yana bu установка mizni, yangi установка miz yine o'zimiz qilib yasayata bo'ldi. Darvozamizni ishlab berganmiz yine. Sarin jo'jalardan foydalanganmiz. Лист lari 1,2lik bukma лист dan bo'lib ishlangan. Замок lar ham original. Aynan лист larimizdan ham ikki qatat qo'yib berganmiz. Ko'rib, kuzatib, bahosini berib boraversa, kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, aloqa chiqaversa. Telefonlarimiz 91 275 85 85. Telanda shu tashlab ishlab berganmiz. Bu darvozamizni faqat o'rtasi ochiladi, ikki cheti aynali bo'lib ishlandi. Ko'rib, bahosini berib boraverasizlar. Keyin ham boshidan joyimizni o'rnatib berganmiz yine. Bu joyimizni biltir qo'yib beramiz, bir yil bo'lgan yine. Xudo xohlasa, bularni ham ko'rib, bahosini berib boraverasizlar yine. Akvaryum chan ishlaridan qo'yib berganmiz yine. Ko'rib, bahosini beraverasizlar, sog'lik bo'lsa.